Hammaga salom. Sizlar bilan Furqat Avtoservis kanalidan Furqat Iskandarov bo'laman. Mana 01 partiyadagi mashinamiz ham tayyor. Hammaga salom. Sizlar bilan Eldar Xoldorov, YouTube'dagi Eldar Adams kanalimiz. Bugun mana ustakamiz Furqat akani Furqat Avtoservis degan kanalda birinchi video yuklanyapti. Shu video bilan sizlarga o'rtoqlashamiz. Ustaka Farhod aka, Furqat aka, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom, yaxshimisiz? Siz birinchi videongiz bu, ozgincha kamchalasi bo'lsa, hech kim hech qanaqa demaydi. Chunki hamma to'g'ri tushunadi, bo'ladi. Shunaqa deb umid qilaman. Aha. Hozir xo'p, Lacetti aka, birinchi videomiz, birinchi mashinamiz. Shu Lacetti'ni bizga bir tushuntirib olsangiz, obunachilar ko'rib, ish jarayonini oxirigacha birga ko'rib chiqamiz. Maylimi aka? Mayli. Do'stlar, like tugmasini bosing, biz boshladik. Bu Lacetti'miz yomg'ir paytida oldi bilan aylanib ketgan. Oldini ta'mirlash ishlarini boshlaganmiz va orqada eski avariyalar to'g'irlangan, qayta rostlangan, joyiga kelmagan shunday ishlarni orqa panellarini, orqa kirlovlarni olib, ichlarida o'tovlar qolib ketgan, o'sha qismlarni to'g'irlab chiqarib, sozlab, keyin ma'lum detallarni, kirlovlarni yangisiga almashtirib, chiroyli qilib o'rnatamiz. Nimaga zanjirni tortib qo'ydilaring? Endi zanjirda oldin ishlash uchun orqasidan belab qo'yganmiz. Ha, oldini bir ko'ramiz bo'lmasam. Tak. Ha, bag'ini tortib qo'yilibdi-da, kirib ketgan bo'lganmi? Oldin hozir tortishlari bo'lyapti. Tortib to'g'rilayapmiz. Xohlasa o'zini tushirib. Aha. Ikkita rama chap tomonga ketib qolgan. Aylanib turib betonga urilgan mashinamiz. Aha. Normal o'tirgan. Bu almashyaptimi hozir kapalaklari? Oldida mana shu duga qismi bor, mana shu qismi almashadi. Mana ular o'zi keladi. Ular ham o'zi bo'ladi. Xohlasa. Krilo, bu tarafdagi krilocha. Krilo endi eski holatda, hozirgina chirigi bor, o'sha endi almashtirib yuboramiz krilonni. Almashtirmasa ham bo'ladi, endi egasi almashtirib yuboramiz deyishdi. U chirigiga bo'l almashtirib yuboryapti. Bo'ladi, lekin yaxshi holatda edi. Tushunaman. Endi kapalaklar bu mana oldi qismlarini ko'ramiz, chiroyli kelsa qoladi, bo'lmasa ham almashtirib yuboramiz. Tushunarli. Hatto qo'ldan kelgancha qolishga harakat bo'ladi. Qolishga harakat qilamiz. Endi klientlarga ham yaxshi bo'ladi. Yaxshi. Demak do'stlar, video ketma-ketlikda yuklanadi. Mashina bitta tayyor bo'lgandan keyin bu hozir yarim jarayonda yana bir marta video qilamiz. Albatta. Yarim jarayonda yana bitta video bo'ladi. O'sha holatni ham bir ko'rib chiqishlaring mumkin. Aziz do'stlar, mana Lacetti'ni holati. Qay darajada udorlari qolib ketganligini mana ko'rib turibsiz. Do'stlar, mana ichini ham yechib oldik. Gaz balon pastavkasini. Taglari, holatlari. Mana oldi paparechni qismi. Oldi nima desa bo'ladi? Radiator o'rnatadigan joyi mana shu. Juda qattiq g'ijimlanib ketgan edi. Endi klient cho'ntagiga qarab mana shu oldi paparechni temirlarni o'zini rostladik. Mana orqa pollarni ham oldik. Qadrli do'stlar. Hozir mana Lacetti'mizda oldi qismini ham keltirib oldik. Xo'p. Oldi usulitr qismlarini o'zini qilganligimiz uchun ozgina cho'zilib ketdi. Lacetti ham oson bo'lmadi keltirish. Lekin xudo xolasa yaxshi hozir. Zavod holatda. Chiroyli. Bu ichki eski qismini ham olib tashlaymiz.
tomonni ham almashtirib yuboryapmiz sababi. Shpaglovka qalin. Mana shu holatlar uchun o'ta qo'rqinchli chirigan. Shunga orqa murdada kelgan kuzukni qo'yib yuboryapmiz orqa kirlosini. Mana ichlarini bekitib oldik. Endi antigravika sepish ishlarini boshladik. Bugun 18-dekabr. Mashinamiz mana pashta tayyor bo'lib qoldi, terilib. Kraskalari 100% bo'lmasa ham 80% qurigan. Hop, tomdan past kraska bo'ldi. Qish kunida sovuqda oson bo'lmadi buni kraskalab quritib olish. Bu orqa qismi. Bu o'sha kirlo qo'yilgan tomoni. Kraskaladik ichlari bilan. Eshiklarni yechib olib. Bu keyin do'stlar oddiy kraska emas. Biz buni ikki komponentli kraska septik. Ikki komponentli kraska va endi buni laki bo'ladi. Oqi. Oq kraskasi matviy bo'ladi. Ustida uni yaltiratish uchun lak sepiladi. O'shani ikki komponentli kraska deyiladi. Sharoitlarimiz juda zo'r emas, lekin biz musor qilib chiqarishga harakat qildik. Musorlar kam. Bu ketar ekan. Xullas, ertaga 19-chi kuni tayyor bo'ladi. Tayyor bo'lgan videosini ham yana bitta havola qilamiz e'tiborlaringa. Hammaga salom. Sizlar bilan Furqat Avtoservis kanalidan Furqat Iskandarov bo'laman. Mana 01 partiyadagi mashinamiz ham tayyor. Lasetimiz razvoz xajdinalarini qildirib kelgan. Hop. Ilgari balon oldi balon orqa balon izlarini bosmagan. Shu darajada qiyshib qolgan. Ustalar yaxshi ishlamagan. Biz buni oldini ozgina turtib kelganda oldini rostlab, to'g'rilab, orqa eski udorlari qolib ketganini rostlab, to'g'rilab chiqarib, keyin tomdan pastini chiroyli qilib, bir xil qilib kraskalab yubordik. Xudo xolasa mana endi chiroyli. Egasi ham mamnun. Hop, endi sizlarda mana qanaqa chiqqan holatni mana ko'rsatib o'taman. Mana lasetimiz sal ketishib qolgan, chiqsi yo'q. Kechroqda mana hop, ishlar qanday mana chiqqanini bilinadi soyada. Har qalay hop, namunalar chiqqan. Juda a'lo chiqqan deya olmayman. Lekin birov ayblamaydi. Hop. Razvallari chiqqan. Chiroyli holatga keldi. Mana oldi qismi. Hop,
Hozir oldi qismini ko'rsataman. Egasi juda xursand. Xo'p. Bu oldi kichina mana bu usul litrcha deydimi? Mana shu usul litrchamiz o'zi chiqqan. Bu tomoni ham tagida poprashniki ham o'zini ishladik. Juda yomon holatda edi. Sababi keyinda endi cho'ntagiga qarab ish qildik. Xo'p. Lekin joyida radiatorlar turishi, ko'zlari boshqasi. Nima gap donar ekan? Mana holati, chiqqan holati. Yoridan ko'rilsa chiroyli ishxona chiqqani bilinadi.